Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar. Sizlarga Rahmonov Rustam, aziz vatandoshlar. Ko'pchilik ila aytdinglar, Tarsak shouni sistemat qilmagin, omagin deb. Do'stlar, lekin prosmotr va reytinglarni o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Mana bugungi videorolikimiz aynan sportga bag'ishlanadi. Boks bo'yicha hozir O'zbekistondan do'stlar, sborni O'zbekiston yunisski sostav keldi. Mana shu yerda Nikolay Valuyevni ko'pchilik bilsa, ko'pchilik bilmasa, mana rasmlari do'stlar, Nikolay Valuyevni turniri bo'lib o'tyapti. Hozir ichkariga kiramiz. Bollar hammasini ko'rsatamiz. Hammasi yosh-yosh bo'ldi, lekin malades. Chotki. Shu bilan bir xabar aytmoqchiman. Tarsakda juda ko'p layklar. Tarsak shoumizni. Aynan qani, boksga ham qancha layk bo'lar ekan. Buni hozir videorolikda ko'ramiz. Layk bo'lsin ko'proq. Ha do'stlar, ichkariga kirib kelyapmiz. Nasa ketdik. Turnir po boksu Nikolaya Valuyeva. Bu yerda juda ko'p davlatlardan kelishgan, aynan yoshlar. Rossiyaning har xil shaharlaridan, O'zbekiston, Armeniya. Uchastniklar 200 dan ko'p. Lekin bizdikilar 12 nafar bolalar kelishgan. Buxorolik, Toshkentlik, Qatil viloyatlardan. Shu bolalarni qo'llash maqsadida keldik. Agar kimdir Sankt-Peterburg shahrida bo'lsa, kelinglar bolalarga o'zgina kuch bo'lish uchun valichilik qilib qo'llab-quvvatlaysizlar. Adreslarni ekranlarda ko'rib turibsizlar. Hozir esa ichkariga kiramiz. Turnir boshlandi do'stlar. Mana uje bo'lyapti. Ketdik hozir bu tarafga bolalar. Do'stlar, takroras ko'ryapsizlar. Bizdikilar chiqishyapti. To'g'ri, Hasanboy bizni bokschi. Birdaniga ko'ringlar shu bokschi. Davay. Birinchi O'zbekistonning g'alabasi. Hozir o'zingizni tanishtiring. Nasim Hasan, familiyam Musoliyev, Toshkent shahrida tug'ilganman. Birinchi sozim Mirsaidov Tursunboy. Boksga qiziqish qayerdan paydo bo'lgan? Yoshimdan atom olganda bo'lgan. O'shandan keyin chempion bo'laman deb qadam bosdim. Yaxshi, Sankt-Peterburg yoqdimi? Yoqdi, Sankt-Peterburg. Ha? Ustozlar haqida nima deya olasiz? Trenerimiz mana Akmaljon haqida. Akmalaga katta rahmat, shuncha qaroatdilar. Bizga quvvat beryaptilar, temp. Akmalaga katta minnatdorlik bildiraman. Gabiyo, maldiz, tabriklayman birinchi g'alabangiz. Raslabitsa qilmang, davay. Medalni olib ketish kerak O'zbekistonga.
Do'stlar, mana уже ikkinchi g'alabani ham qo'lga kiritdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Men Mamet Bahram, shu Toshkentdan, O'zbekistonlik Toshkentlikman. Shu bugun birinchi jangim bo'ldi. Xudoga shukr, yutib oldim. Ertaga yana bitta jang o'tkazaman, Xudo xohlasa O'zbekistonni yuzini yorug' qilaman. Shu yutuqlarni hammasiga shu birinchi treningim, mana endi Akmal Hasan shu sababchi. Qanday bo'yga chiqishdan oldin nimalarni his qildingiz? Bo'yga chiqishdan oldin qo'rqmay shu bismillohni aytib chiqdik. Xudoga shukr, yutib oldik, qiynaldik. Endi kuchli ekan rossiyalik sopernikimiz ham, Xudoga shukr, yutib oldik. Yeleneyevani yutdi. Молодец. Sizga omad. Hali bo'ylaringizni kuzatib davom etamiz. Видуянов преимущество в ринге победу одержал боксер из красного угла Кусудин Мараимов, Ташкент. Достав, мана учинчи бой, учинчи галаба, достав, досрочно уже нокаут кучратты. Хозы төрт турганларда бойды эрте тугатканы үчүн, эни охургача яна харакат кылып, өзүнүн şu энергиясын чыгарып алыш керек. Мана азыр шугулланып болгондон кийин уже yutdu. Тәге шугулланып болгондон кийин яна бир сухбатны алабыз. Молодец. Сыра так так так. Жойду нагау. Яхшы. Сиз билеттиңиз да? Караң, кама чыктыңыз, досрочный yutdingiz, кыйын болмадымы? Я, я. Qana nima deb o'yladingiz? Sopernik kuchliroq bo'ladimi? Yo'q, qana qanaqa bo'lgan? Chiqishdan oldin. Bo'yga nisbatan qiynalmadim. Lekin вообще. Unda yaxshi bo'ldi. Bo'y tanishtiring, qayerdansiz? O'zim Andijon viloyatidanman. Hozir Toshkentda sport kollejida shug'ullanaman. Ismim Sunzo Maraymiz. Molodets. Doimiy bo'lsin mana shunaqangi nima deydi g'alabalar. Treneri haqida nima deya olasiz? Trenerimiz Akmal aka bizga yaxshi zadaniyalar berdi, ringga chiqdi. Shu trenerimizda ozgina hissasi ham bor shu ana bo'lishimga. Trenerimiz bizga zo'r ana qildi, zadaniyalar beradi. Gapga yo'q ekansiz. Hey, молодец, молодец. Красавчик. Hali yana olamiz. Ko'rib turibsizlar, do'stlar, qanday chiqyapti, paq-paq uryapti, tamam. O'zbekiston boksi baribir birinchi o'ringada. Молодец bo'ldi. Yeah, can you get it? When you're sick. When you're sick. This is gonna trap like
leveling up, yeah. That I just been dealing with, turning my rock bottom into diamonds. So many questions if I'm even feeling it, or did I lose all my interest in rhyming? Too many times the people I thought would be with it, shitting on all that we built. But soon as every record we started gets finished, the sooner these niggas get killed. There ain't a crime unless you an issue, my dude. Oh, you a shit. Unless you run a trap like. Қысадан достар 5-та ғалаба, 4-та мағлубият. Өлемен ке, бұл үнчәлік яқшы бөмесе, нормальный показател. Болы мана қозы қамы еғілші әпті. Қозы қамамыз еғілішіп, борып, бітті ошқырлық қыламыз Санкт-Петербург шақырды. Фікірілерді қолдырылар коментарияге өзі. Бойла хақыды. Боларымыз жүді зөр кет әп. Ал қамасынан бітті біттен таныштырып өтемасылар. Rahmonov Production Sankt-Peterburg shahrida barcha turdagi video va foto xizmatlarini taklif etadi. Turka formatda ssenariy asosida klip, to'y, love story, tug'ilgan kun, fotoalbom va reklama roliklarini tasvirga olish hamda sifatli montaj ishlarida yaqindan yordam beramiz. Murojaat uchun telefonlar.